Samarqand viloyati Ishtixon shahrida joylashgan Shirinboy Hasanov xususiy shifoxonasida malakali va oliy toifali shifokorlar xizmat qiladilar. Shifoxonamizda fizioterapiya bo'limi mavjud. Bemorlarga УВЧ, УЗТ, elektroforez, Solyux, traksion apparatlar, Shirinboy Hasanov, Turkiy klinik. Yaxshi, hammasi нормально, hammasi garanti. Ishxonamizda 10 ta klinika bor. Hammasiga yotganman. Mana shundan ko'p keladigan bo'ldim. Hamma shifoxonalardan ham yaxshisi Shirinbek Hasanov klinikasi. Sherzod Hasanov boshchilik qilayotgan jamoada terapiya, urologiya, bavosil, anal yorig'i va turli xil churra kasalliklarini jarrohlik yo'li bilan davolash, fizioterapiya, kardiologiya, bel churralari, bochka par bilan davolash, qandli diabetni zamonaviy usulda davolash, УЗИ, laboratoriya diagnostikasi, nevropatologiya, bel va oyoq og'riqlarini zamonaviy usulda davolash, revmatologik bo'g'in og'riqlari, bo'yin va bel churralarini maxsus usulda davolash, lazer terapiyasi, qon tomirdagi tromblarni tozalash xizmatlari siz uchun a'lo darajada bajariladi. Ey do'stlar, siz ham keling. Sizga xizmat qilar klinika Shirinboy Hasanov hech ko'rmaganday yurasiz menga o'xshab yasanib.